Hozirgina siz bilan biz tinglagan voqealar, ya'ni payg'ambarimizning hali go'daklik chog'laridayoq ro'y bergan mo'jizalar Muhammadning oddiy bola emasligidan dalolat berishi tayin edi. Buning yanada yorqinroq ko'rinish olishi payg'ambarimizning Jabroil alayhissalom bilan bolalik davrlarida ko'rishganlarida ro'y beradi. Ayni voqea esa atrofdagilarga ham Muhammadning oddiy bolalardan tamoman farq qiluvchi xislatlari bor ekanligini namoyish etadi. Demak, hozir payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning Jabroil alayhissalom bilan bo'lgan uchrashuvlari va unda bo'lgan sirli bir voqea haqida so'z boradi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'zlarining emiktosh aka va opalari bilan birga sahroni sof havosida o'ynar edilar. Bir kuni havo juda ham isib ketdi. Halima-i Sa'diya bolalarini olib kelib bir oz uxlatmoqchi bo'ldi. Ularni ichkariga chaqirib, tashqarida yurmanglar, oftob urib ketadi, dedi. Shunda uning qizi, Muhammad bilan o'ynasak bizni oftob urmaydi, chunki uning ustida bulut doimo soya solib turadi, dedi. Halima-i Sa'diya, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning oddiy bola emasligiga yana bir bor ishonch hosil qildi. Kunlardan bir kun U zot sallallohu alayhi va sallam sahro qo'ynida bolalar bilan o'ynab yurganlarida g'alati hodisa yuz berdi. Bu hodisa tarixda shaqqis sodir, ko'krakni yorish nomi bilan mashhur. Bu ham Alloh taolo tomonidan Muhammad alayhissalomni payg'ambarlikka tayyorlash choralaridan biridir. Bu haqida imomi Muslim quyidagi rivoyatni keltiradilar. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاه جبريل وهو يلعب مع الغلمان فأخذه فصرعه فشق عن قلبه فاستخرجه فاستخرج منه علقة فقال هذا حظ الشيطان منك ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم ثم لآمه ثم أعاده في مكانه وجاء الغلمان يسعون إلى أمه يعني ذئره فقالوا إن محمدا قد قتل فاستقبلوه وهو منتقع اللون قال أنس وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره صلى الله عليه وسلم أنس رضي الله عنه دان رواية قلناده Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bolalar bilan o'ynab yurganlarida oldiga Jabroil kelgan edi. Jabroil u zotni olib, yerga yotqizib, ko'ksilarini yordi. So'ngra qalblarini olib, ichidan zulukka o'xshash bir narsani chiqarib oldi-da, "Bu shaytonning sendagi nasibasi," dedi. Keyin uni tillodan bo'lgan jomda zamzam bilan yuvib, o'rniga qaytarib soldi. Bolalar onasining Ya'ni emizuklik onasining oldiga yugurib kelib, "Muhammad qatl qilindi," dedilar. Uning oldiga borsalar, rangi oppoq bo'lgan holda turgan ekan. Anas o'shaning tikirgan izi u zot sallallohu alayhi va sallamning ko'kraklarida ko'rar edim, dedi. Shaq sodir hodisasidan qo'rqib ketgan Halima-i Sa'diya payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni onalari Ominaga qaytarib olib bordi.